Sifati yaxshi, baquvvat tolknok so'ragan mijozlar uchun qisqacha ko'rsatib beramiz. Narxi 680 ming so'mdan. Tolknokdan tepa tarafida boshqa g'o'nchalar chiqadi. Ko'rib turganingizdek ranglari ham yorqin chiqqan. Bemalol gilamda ham tekis odam yura oladi. Bolajonlarga mos qilib ishlangan. Tolknokdan orqa tarafida mana shunaqa joy bo'ladi, музыкальный, har xil muzikalari chiqadi. Bosgan payti ko'rib turgan chiroqlar yonadi, ovozlari chiqadi. Mana ichidagi o'yinchoqlar ham aylanib o'ynaydi. Baland past qilib qo'ysa ham bo'ladi. Bu tomonni har xil o'zgartirsa bo'ladi. 牛、 Ko'rib turganingizdek hayvonlar rasmi bor, shularni ovozi turadi. 老虎、tiger、 Bu tomonda balonni sekinroq, yumshoqroq qilib moslashtirib qo'ysangiz bo'ladi. Qattiq qo'ysangiz ham bo'ladi. Tekis joyga mo'ljallab, gilamni o'zi yumshoq qilib qotirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Sifati zo'r. Narxi 680 ming so'mdan. Do'konimizda kutib qolamiz.